davriy sistema va davriy qonun 28 test kimyoviy elementlar davriy sistemasining birinchi asosiy guruhida yuqoridan pastga qarab quyidagi qaysi xususiyatlar ortib boradi yuqoridan pastga qarab demak bu mana bu birinchi asosiy va vodoroddan fransiyaga qarab debdi, demak vodoroddan fransiyaga qarab qaysi xususiyatlar ortib borishini topishimiz kerak ekan elektro elektro manfiylik pastga qarab kamayib boradi demak ortib boradi deganga xato bo'ladi elektr manfiylik davr bo'yicha ortadi demak davr bo'yicha ortadi a gruppa bo'yicha esa kamayadi kamayadi bu elektr manfiylik ho'p atom radiusi atom radiusi ortadi demak atom radiusi guruh bo'yicha ortadi guruh bo'yicha demak ortadi davr bo'yicha esa kamayadi atom radiusini olamiz metallik xossasi metallik xossasi ham xuddi atom radiusiga qarab o'zgaradi demak xuddi atom radiusidek o'zgaradi metallik xossasi pastga qarab ortadi davr bo'yicha esa kamayadi metallik xossasini olamiz yadro zaryadi yadrosini zaryadi bu pastga qarab ortadi chunki yadro zaryad o'zi davriy bo'lmagan hossa yadro zaryad ketma ket ortib boradi faqat ortadi mana bu elementlarda agar birinchi elementdan eng oxirgi elementgacha oladigan bo'lsak u bu, faqat ortadi davriy xossalar esa davr bo'yicha ortib yana keyin kamayib yana ortib boshlaydi yoki kamayib kamayib ortib yoki ortib kamayib o'zgarishi kerak davriy xossalar lekin yadro zaryad davriy xossa emas lekin ortadiganlarini orta olishimiz kerak baribir qaysi xususiyatlar ortib boradi deyapti yadro, borad yadro zaryad ham ortib boradi pastga qarab chunki mana elementga qaraydigan bo'lsak vodorodda 1 bo'lsa yadro zaryad litiy uchinchi element bo'lgani uchun 3, natriy 11, bir kaliy o'n to'qqiz o'ttiz yetti rubidi va 89 to'qqiz fransiy o'shai uchun olamiz ortib boradi Ionlanish potensiali Ionlanish potensiali bu ionlanish energiyasi desam bo'ladi demak ionlanish energiyasi agar qancha radius katta bo'lsa ionlanish energiyasi shuncha osonlashadi bu oxirgi elektronni chiqib ketishi bilan bog'liq radius qancha katta bo'lsa oxirgi elektron shuncha oson chiqib ketadi va demak kamayadi ionlanish energiyasi gruppa bo'yicha davr bo'yicha esa ortadi ionlanish energiyasi ham olmaymiz xato ya'ni to'g'ri kelmaydi teskarisi ho'p ikki to'rt 2 3 4 degan javob olishimiz kerak bu d javob bo'ladi